Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana shu Sparta Asaladan so'raganlarga ballonlari endi o'rtacha. Oshnamiz пятно-мятно lari bor. Bu yerda mana видеорегистратор. Полный go'zal holatda mashinamiz, ichlari ham, salonlari ham chiroyli holatda. Metan gazlari bilan. Mana salon holatlari. Идеальный holatda. Mana keling. Hop. Oldini och, orqani ochib yuboring. Qiziqqanlarga o'sha bitta kiringlarda narigi tomoni kraskasi bor, yerda bu yerda пятно si bor. Telefon raqamlarimiz 94 564 77 07, 95 200 02 02 raqamiga aloqaga chiqa olasizlar, akalar. Mashina go'zal. 4600 ga deyapmiz, kelishtirib beraveraman. Layk, подписка bosinglar.